Qani, kim ekan u qizini sanga bermagan? Mana, dada, qiz otasi bilan rep etib gaplashish kerak. Moshinada ko'pmidi joyinglar? Sovchilikka ketdi весь oila. Quruq qaytaravermang bizni, kelin qilaylik qizingizni. Turishini qarang, so'qimmi? Undan ko'ra yesin boshqa narsalarni. O'chiring sigaret o'tingizni. Taroziga solurmang. O'zingizni. Nima qilib yuribsan, hoy? Mehmonlarga olib kir choy. Uy sovuq, kiyimni yechmaymiz, qo'yavering, biza choy ichmaymiz. Bizada shunaqa uy, yoqmasa пошёл narigi xonaga. U yoq so'roqda. Quygandan keyin olib ich, o'zingni olmagin bolam. Yapon kurashi, sumo, shu o'g'lingiz aniq charchabda. Oldinga konfetni sochib qo'yibdimi, tirjayma qaddinidir ochib qo'yibdimi? O'g'lingizni tanlagan yo'li bormi? Cho'ntagida 3-4 so'm puli bormi? Qizimni bermayman qashshoqqa, sizlarni ilmayman nazarimga. Yozda olaman загар, qizimni bersam agar. Ishqilib to'yga tayyormisizlar yoki tayyoriga ayyormisizlar? Qo'ylarimiz tayyor qo'yxonada. To'y bo'ladi eng zo'r to'yxonada. Somsaga kerak уксус, albatta kelsin Yulduz. Ha, o'g'limizni o'zi biladi, Munisa, Shohrux ham keladi. Boshlovchi bo'ladi Rixtilla, quralay etadi G'aybulla. Tufligiz oyoqni siqmasin, reperlar ham esdan chiqmasin. Kulyapsan otib xandon, shoshma hali, polvon. Echkini erkagi takasi nimadirkin qizim akasi. Sizlarni kutib to'rt bo'ldi ko'zim, to'yinglarda mazza qilib o'ynayman o'zim. Mana keldik bozorga, nima kerak ro'zg'orga? Bilasiz, adam bilan rep etib gaplashish kerak, jahllari yomon. Turmanglar o'xshab qo'yga, narsa tanlanglar to'yga. Kelin tomonga oldirgan erkak emas, qo'yavering, hech nima kerak emas. O'zingcha qilmagin noz, jon deb turibsan iflos. Guruch o'xshaydi oqshoqqa, bo'lmasa keldingmi? Просто так ka. Yuringlar. Kuyovi apti g'ijim, kiyib ko'ring ko'ylak shim. Kiyimni men o'zim tikaman. Yaxshi chiqmasa qara lekin. Kimdir chiqarib yubordi yel. Olaylik yaxshi mebel. Bo'ladimi mana bu divan? Xohlasang yotib ko'r. Yoqadi menimcha. O'ylayapti yaxshi biznes. Divan вообще paxtalar ham yaxshi ekan. O'ylamasin bizni past, qo'sha olaylik bitta gaz. Bo'ldi, gap yo'q onasi, nech pul ekan donasi? Sho'rvaga kerak bulyon общий 20 million. Narxlari osmon falak, kuyov bola xiz. Nima? Xizmatimizni qilasiz-a? Ko'payib ketdi juda. Bo'ldi, yetadi quda. Olib beramiz beg'araz, biz emasmiz unaqa minnat qiladigan odam. Nech pul bo'pti bizni счёт? Mana bu ikkalasi quda tomon. Shuni yarmi ham yetardi. Qudalaring bizni ozgina qiynab qo'ydida.